Assalomu alaykum, yaqinlar. Bugun sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan narsamiz, oldingi safar ko'rsatuvdim. Hashtagga talab kuchayib ketdi juda ham. Ichida yong'oq magizi bor, asali bor. Undan tashqari, do'stlar, bugunda bizadan yangiliklardan, zo'rlardan bittasi xurmoni ichiga magiz, asal, gajak tiqtirib, tayyor qilib, hashtag holatiga olib kelib sotyapmiz, do'stlar. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Undan tashqari, do'stlar, hozir bir minut, mana ko'rsanglar bo'ladi. Har xil assortimentlaridan ham yig'ib qo'yganmiz. Bular masalan, qovoq urug'iligi, xandon pistaligi, kunjutliklari bor. Bismillah. Xurmoligi вообще ajoyib, вообще zo'r. Talab kuchayib ketdi. Xullas, do'stlar, kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar, o'zimiz yetkazib beramiz. Rahmat.